Assalomu alaykum. Mana bugungi darsimizda istalgan printerni kompyuterga ulashishni o'rganamiz. Istalgan deyishimga sabab bu barchasi bir xil metodda amalga oshiriladi. Shuning uchun videomizni oxirigacha ko'rishni tavsiya qilaman. Demak, printerni birinchi navbatda tayyorlab olamiz ishga tushirish uchun. Printerimiz tayyor. Endi driver o'rnatishdan oldin printerimizni tokka ulashimiz kerak. Tokka uladik va mana bu kabel orqali u kompyuter bilan bog'lanadi. Sizda agar printeringiz boshqa modelda bo'ladigan bo'lsa, agar Wi-Fi da bo'ladigan bo'lsa, Wi-Fi bo'yicha bog'lanishi mumkin. Mana shu kabel orqali uni mana kompyuterga USB joyiga ulaymiz. Hammasi ulandi. Ana endi printerni ishga tushiramiz. Demak, printerni ishga tushirdik, lekin hali kompyuterimiz printerni tanimaydi. Shuning uchun biz hozir internetdan alohida driverni olamiz. Driverni olish uchun printerni mana markasini eslab qolishimiz kerak. Canon Image Class MF3010. Mana shu bo'yicha hozir driver izlaymiz. Printerni kompyuterga ulaganimiz bilan hali printerimiz ishlamaydi. Mana Word'ga kirgan holatda fayl pechat joyiga kirsak, bizning printerimiz yo'q. Boya ko'rdik, Canon MF3010 degan marka bo'lishi kerak edi. Ana endi bizga driverlar o'rnatishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun internetga kirgan holatda Canon MF3010 driver skachat. Bunda sizda boshqacha bo'lishi mumkin. Agar sizda driveringiz boshqa printer bo'ladigan bo'lsa, mana shu joyiga boshqa nomini yozasiz. Va izlashga beramiz va bu yerdan o'zimiz uchun kerak bo'lganini yuklab olamiz. Mana bu saytdan olib ko'rishimiz kerak. Skachatga bosamiz. Qarang, saytni tanlayotgan albatta mana sistemaga e'tibor bering. Agar sizda Windows 10 bo'ladigan bo'lsa, bu yuklayotgan driver sizga to'g'ri kelmaydi. Mana menda Windows 7 bo'lgani uchun. Ana endi yana bitta jihat, 32lik hamda 64ligi bor. Buni qanday bilsak bo'lar edi? Moy kompyuterga kiramiz. Swoysta sistemaga kirsak, razryadni beradi. Razryad bo'yicha kanalimizda ham batafsil videorolik bor. Uni videosida izohda yozib qoldiraman. O'sha orqali ham batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Ana endi bizga ikkita variant beryapti. 64 bitlik uchun ofitsial saytdan olish mumkin yoki mana shu hozirga kirgan saytimizdan olishimiz mumkin. Biz mana shuni tanlaymiz. Demak, driverni yuklab boshladi. Mana driverimiz yuklab bo'ldi deyapti. Mana bu strelkaga bosgan holatda pokazit papkaga kiramiz. Va mana shu driverimizni keling rabochiy stolga ko'chirsak, chalg'imasligimiz uchun stavit. Demak, qanday qildim? Men o'sha yuklab olgan faylni yana bir qaytadan ko'rsataman. Mana strelkaga bosdim, pokazit papka qildim. Shunda yuklangan manzilni ko'rsatdi. Uni nusxaladim. Nusxalagan holatda rabochiy stolga olib kelib stavit qildim. Demak, endi ishimizni davom ettiradigan bo'lsak. Mana biz driverimiz, printer ulangan. Demak, mishkan o'ng tomon bosgan holatda zapustit admin administratorni bosamiz. Bizga endi mana papka bilan ishlashimiz kerak bo'ladi. Demak, driversga kiramiz, Russian 64lik. Mana bu yerda setup belgilagan holatda mishkan o'ng tomonni bosib, zapustit admin administrator. Dale. Da. O'rnatish jarayoni boshlanadi. Demak, tayyor deyapti. Demak, o'rnashi bo'ldi. Kompyuterni perezagruzga berishimiz kerak. Kompyuterni perezagruzga berganimizdan so'ng ushbu printerimiz ishlashni boshlaydi. Mana o'rnatib bo'lganimizdan so'ng sizda mana bunda yozuv chiqishi kerak. Hozir perezagruzga berdim va aytayaptiki, ustroystvamiz gotov, ya'ni printerimiz ulanganini ko'rsatib beryapti. Ana endi biz yana bir bor Word dasturiga kirib tekshirib ko'ramiz, haqiqatdan ham printerimiz to'g'ri ulandi va ishlayotganligini. Driverlar masalasida
Doimo o'sha aynan o'zingiz printeringiz uchun kerak bo'lgan driverni yuklashingiz kerak bo'ladi. Chunki boshqa driverlar tushmasligi mumkin. Imkon qadar rasmiy saytlardan yoki qidiruv tizimlarida birinchi yoki ikkinchi ro'yxatda tushganlari bo'yicha izlashingiz kerak bo'ladi. Keling, fayl bo'limiga kiramiz. Pechat joyidan tekshirib ko'ramiz. Mana Canon FMF3010. Endi tekshirishimiz uchun birorta matn yozib ko'ramiz. Demak, matnni yozdik, endi uni printerdan chiqarib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Demak, matnimiz tayyor, driver ulangan deyapti. Ana endi printerimizga list solib, uni ishlatib ko'ramiz. Qani qay darajada ishlab berar ekan. Istalgan printer yoki chop etish qurilmasini shunda ishlatishingiz mumkin. Demak, hech qanday o'zgartirish kiritganim yo'q. Ctrl P'ni bosaman. Printer joyidan MF3010 ni tanlab, pechat tugmasiga bosamiz. Mana. Shu tariqa siz ham istalgan printeringizni o'rnatib olishingiz mumkin. Bunda hech qanday qo'shimcha mehnat talab qilmaydi yoki birovning yordam kerak bo'lmaydi. Printer bo'yicha qanday savollar, qanday bilimlarni o'zlashtirmoqchiligingiz albatta video ostida kommentariyada yozib qoldiring. Nasib qilsa keyingi video darslarimizda kitobcha shaklida chop etishni o'rganamiz. Keyingi darsdan o'tkazolmaslik uchun kanalimizga a'zo bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomatlikda ko'rishguncha.